Real CG Kids do'konlari sizlar uchun zo'r taklif beradi. Ushbu qatordagi двойка larimizni narxi 39 ming so'mdan, 1 yoshdan 3 yoshgacha mo'ljallangan assortimentlarni bemalol ko'rsanglar bo'ladi. O'g'il va qiz farzandlarimiz uchun materiallari juda ham yumshoq, ХБШ havo zo'r o'tkazadi, terlatmaydi. Razmerli, aytganimdek, 1 yoshdan 3 yoshgacha, donasi 39 ming so'mdan. Bundan ham zo'r taklif bera olamiz. Ya'ni ushbu qatorda ko'rib turganingizdek, bloklari bilan birga turibdi. Bitta blok, ya'ni bitta pachkani shunda olasizlar, ichida 3 talik razmer bo'ladi. 1, 2, 3. Pachkasini narxi 100 ming so'm. Donadan ham pachkasini narxi arzon tushadi. Xohlasanglar оптом olaman desanglar, оптом ga ham qilib beramiz. Aytganimizdek, pachkasi 100 ming so'm. Donaga olamiz desanglar, donasi bor yo'g'i 39 ming so'mdan. Ushbu assortimentlarni Real City Kids Sag'bon va Real City Kids TTC filiallarimizdan bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Bunaqa narx-navo hech qayerda bo'lmaydi. Eng qizig'i, 3 oy garantiya beramiz. Real City Kids kelamiz.